Lekin kanalimiz a'zolari, mana xudo xohlasa keyingi ishlarimiz ham bitdi. Bularimiz oq ne klassika uslubida fasonida bo'lib bitta bularimiz mana ko'rinishlari oq kraskalarda, xudo xohlasa chiroyli qilib, mana zamoylari ham o'ta chiroyli go'zalidan bo'lib, patonlar yopishtirilib go'zal bo'lib chiqdi. Xudo xohlasa olib borib o'rnatib beramiz. O'rnatgandan ham bir обзор qilib chiqamiz. Xudo xohlasa hoziroq ko'rsatib qo'yaylik dedik. Layk, подписка bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, layk, подписка lar ayamaysizlar. Xudo xohlasa ishlarimizni kvadratini 1 300 000 so'mdan qilib beryapmiz. Olib borib o'rnatish hamma yo'g'i установка lari ichida olib borib o'rnatib beramiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa o'ta go'zal, chiroyli bo'lib, откладка li bo'lib, mana patonlarni ham o'ta chiroyli qilib olib chiqib berganmiz. Mana ishlarimiz o'ta tekis, ko'rsanglar bo'ladi. Olib borib o'rnatganda ham ko'rasizlar. Bir qator kelsanglar ham ko'rsata olamiz ustaxonalarimizni. Bemalol chiqarib bera olamiz. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, layk, подписка bosib qo'yasizlar. Nomerlarimizni pastda qoldiramiz. Yana bir qator aytib o'tib ketamiz. 88lik 332 11 66, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. 94lik 332 nomerlarimiz ham bor. Ikkita nomerimiz bor. Qaysi biri yoniq bo'lsa, o'shanga chiqa olasizlar. WhatsApp, Telegram hamma yoq bor. Bizda akfa xizmatlari ham bor. Akfalar mana мокрый da, toza akfalarda shu toza akfa bo'ladi. Bundan boshqachasi toza bo'lmaydi. Mana stanoklarimiz o'ta hamma yo'g'imiz o'zimizda bor. Akfalarimiz mana lak sepish jarayonlari, откладка lari, kraskalar sepyapmiz. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bu tarafimizda mana MDF kesadigan arramiz, arramiz ham o'zimizda bor. Bemalol mana kela olasizlar. Горячий presslarimiz 110 gradusda 10 tonnada bosiladi. Mana bosilgan MDFlarimiz xudo xohlasa qo'yib. Bu shu klassik ishlarimizni сухой varianti. Mana сухой ga kraska sepilib, shu holatga keladi. Endi videoda ko'rgan bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mana roverimiz ham o'zimizda hamma yo'g'i ishlashlari bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Olasanglar arzonroq variantlari bo'lsa, mana shularda arzonroq variantda 700 ming, 750 mingdan qilib beramiz kvadratini. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.